ozod nazar mikrofon oldi sarvar usmon bugun ozod nazarning pragadagi mehmoni o'zbekistonlik siyosatshunos siyosiy qochqin abdusamir rahmonov abdusamir assalomu alaykum assalom abdusamir bugun vatan himoyachilari kuni o'n to'rtinchi yanvar jahon iqtisodi va diplomatiya universitetini bitiruvchisi sifatida siz ham o'zbekiston armiyasini e, zaxiradagi zobiti bo'lsangiz kerak shunaqami e, zaxiradagi askarman zobitlik e, zobitlikdan voz kechganman o'zim istamaganman sababi armiyadagi shu keskin munosabat va zulmlar tufayli lekin har holda harbiy biletim bor demak bayramiz shundoq desa ham bo'ladi garchi harbiy ish va urushlarga qarshi odam sifatida o'zimni his qilsamda suhbatimizni boshidanoq bir intriga paydo bo'ldi o'sha zobitlikdan voz kechganman har xil zulmlar dedingizmi har xil mana shu tazyiqlar sadatlar orasida bir birlarini qiynash holatlarini ko'rib shu kollektiv shikoyat bu masalani yechish haqida o'sha yerdagi boshliqlarga murojaat qilganmiz o'sha sovet armiyasidan qolgan o'sha дedовhina hanuz bormi o'zbekiston armiyasida o'zbekiston armiyasida biz borgan vaqtda mana shu diplomatiya universitetdan zobitlikni hal qilib beruvchi pallasi ya'ni a, dala sinovlari davrida mana shu dedo va qiynoqlar bir birini azob berib xo'rlashlar bor edi u nechinchi yilgi gap endi u bu to'qson 90... to'rtinchi yilni to'qson to'rtinchi yilgiga ha mayli bu mavzuga chuqurlashmaylik bu gaplashadigan boshqa gaplarimiz ko'p o'qigan bo'lsangiz kerak yoki ko'z yugurtirgandirsiz o'sha vatan himoyachilari kuni munosabati bilan prezident karimov o'zini o'sha an'anaviy tabrigini e'lon qildi o'za bosdi va o'sha joyda prezident karimov muayyan tahdidlar haqida gapirdi va o'zbekiston qurolli kuchlari umuman jamiyat oldiga bir qator vazifalarni qo'ydi shu nutqni qayerlariga e'tibor berdingiz va prezident aytayotgan tahdidlar real tahdidlarmi bu nutqni qarab chiqdim ko'rdim real tahdidlar o'zbekiston uchun albatta mavjud chunki afg'oniston kabi nostabil davlat bilan chegaradosh bo'lgan o'zbekiston real tahdidlarni inobatga olish kerak lekin ko'pincha avtoritar tuzumlarda real tahdiddan ko'ra o'ylab topilgan va afsonaviy tahdidlar propaganda yoki mana shu ommaviy axborot vositalarida ko'proq muhokama qilinadi mana qarangda uh, prezident bundoq deyapti o'zbekistonga qo'shni mintaqalarda vaziyat doimiy ravishda o'zgarib tahdidlar kuchayib borayotgan mamlakatimiz hududiga turli bosqinchi to'dalar va qo'poruvchi guruhlarning suqulib kirish ehtimoli istisno etilmayotgan bir sharoitda harbiy tuzilmalarni birinchi navbatda xavf xatar yuqori bo'lgan operatsion yo'nalishlarda yanada mustahkamlash va safarbar etishga ustuvor ahamiyat berish zarur deyiladi demak prezidentni o'sha nutqida mana siz aytdingiz real tahdidlar ham bor dedingiz afsonaviy tahdidlar ham bor dedingiz va prezidentni nutqidan olingan shu parchadagi gaplarni qayeri real qayeri afsona real xavf nostabil hududni o'zbekiston bilan chegaradosh bo'lishi lekin bu narsaga juda katta e'tibor <laughs> berishimiz kerak o'zi ham nihoyatda kuchli bo'lgan o'zbekiston qurolli kuchlarini yoki xavfsizlik tizimlarini yanada kuchaytirishimiz kerak bunga juda jiddiy e'tibor berishimiz kerak va yoki byudjetimizdan yanada ko'proq pul ajratishimiz kerak degan jihatlari albatta bu bir afsonaviy tahdidga qarshi o'ylab topilgan bir bayonot bo'lsa kerak demak o'sha mamlakat rahbari aytayotganchalik tahdid katta emas sizni nazaringizda o'zbekiston uchun tahdidni man siyosat siyosatshunos sifatida demokratik institutlarni yo'qligida deb bilaman ya'ni o'zbekiston agar yo bu endi masalani bir boshqa jihati bu yerda hozir gap o'zbekiston qurolli kuchlari qarshi turishi kerak bo'lgan tashqaridan keladigan kuch tahdidi haqida gap ketyapti mana shunday tahdid bormi yo'qmi e, bu tahdid yo'q emas bor afg'oniston hududi yoki mana bu radikal guruhlarni mavjudligi bu tahdidlar bor lekin o'zbekiston uchun jiddiy tahdidga aylanib o'zbekiston chegaralarini buzib o'tishiga hech ham ishonmayman mana endi siz aytayotgan tahdidlarga kelaylik siz o'zbekistonga o'zbek jamiyatiga xavf solayotgan tahdidlar haqida gapirishni boshlagan edingiz o'zbekiston jamiyatiga xavf solayotgan tahdidlar demokratik institutlarni mavjud emasligi deyishimni sababi xalq erkin bo'lsa ziyolilar erkin bo'lsa o'zini huquqini himoya qila oladigan bo'lsa ancha muncha muammolar kamayib ketadi sovet ittifoqining oxirgi yillarida o'zbekistonda mavjud bo'lgan vaziyat haqida gapiradigan bo'lsak mana bu gitlni ivanovni repressiv choralari ko'plab odamlarni qatag'on qilinishi yigirmatadan ortiq generallarni qamalishi va hokazo holatlar bundan tashqari qiyinchilik o'zbek xalqining kambag'al yashashi o'ziga xos tahdidlarni paydo qildi ayollarni ommaviy o'zlarini yoqishlari holatlari ko'p kuzatilgan o'zbekistonda bunday holatda siyosiy tizimga tahdid o'z o'zidan paydo bo'ladi odamlar bunday hayotda <laughs> yashashni istamay keskin choralarga <laughs> borishadi <laughs> arab revolyutsiyasi arab bahori nimadan boshlandi bir inson mana shu hayotda yashay olmayman deb isyon qilib o'zini yoqib yubordi bu shunchalik katta ta'sir qildiki jamiyatga yig'ilib qolgan muammola o'zini keskin namoyish sifatida paydo qildi jamiyatda buni natijalari hozirgacha tugagan emas ya'ni shunday bir holat keladiki agar insonlar o'zlari saylagan hukumatlar orqali o'zlarini g'oyalarini yetkazib turib shulardan qaytib javob olayotganini his qilmasalar tushkunlik kuchayib boraveradi kuch ishlatish tizimlari xavfsizlik xizmatlarini kuchayib ketishi ham shu holatga olib keladi man suriyalik bir jurnalist bilan gaplashganman rossiyada bizda hayot yaxshi edi yetarli edi hammasi shu arab bahoriga qiziqib bir nechta yosh yigitchalar o'smirlar bashar asad ketgin deb devorda yozib işte. qo'yishdi mana shu bolalarni olib qiynashib tirnoqlarini so'rib olishiga qarshi namoyishlar suriyada namoyishlarni boshlab yubordi deb o'zini fikrini shunaqa bayon etgan edi xavfsizlik tizim o'zi <laughs> aslida chindan ham shundaq bo'ldi xavfsizlik tizimlarini <laughs> kuchayib ketishi bu juda judayam bir xavfli holat siz aytayotgan gaplar hozir mana ilmni gapiryapsiz to'g'ri tushunsa bo'ladigan gaplarni aytyapsiz lekin bu aytayotgan gaplaringizni menimcha o'zbekistonga hech qanaqa aloqasi yo'q siz aytayotgan sizni gaplaringizdan ha o'zbekistonda ham shu isyon potensiali bor ekan tazdiqni kuchaytiraversa bosimni kuchaytiraversa o'sha isyon potensiali kinetik energiyaga aylanadida isyon ko'tarilib ketadi odamlar bo'ldi endi chidaolmaymiz deborishadi deyapsizda manshunaqa fik i shunaqa fikr chiqadi lekin, lekin men ishonmayman shunga qashshoqlik shu darajaga yetishi mumkin o'zini yoqib yuborish bu ham namoyish emas ayollar Ay qilgan ish o'zbekistonda bu bir chorasizlik chorasizlikni o'zi siyosiy tizimni qulatadi mana shu haqida gapiryapman Ya, de, yo qarangda yo'q bu yerda chorasizlik masalan o'zbekistonda mana kechagi bir, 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 ke ke bir ma'lumotlarga qaraganda tojikistonda shu o'ttiz adashishi mumkin o'ttiz ikki foiz aholi ochlikda deyilyapti lekin o'zbekistonda to'rt foizgina odamlarni och deb bo'lmaydi to'ylar qilishyapti şey mashinalar olishyapti uchastkalar solishyapti lekin davlat nima qilsa g'iring demasdan chidayapti mana oddiy shu pasport masalasi butun rossiya bo'ylab ikkitagina konsulxona bor ekan ikkitagina konsulxona bor o'zbekistonni konsulligi davlat o'zidan o'zi pasportlarni bekor qilib tashladi endi vladivostokda yoki kamchatkada ishlayotgan o'zbek samolyotga chiqarmasa o'sha pa pasporting eski ekan biometrik emas ekan deb endi yoki vladivostokdan kamchatkadan yoki novosibirskka boradi yoki moskvaga boradi o'sha porasini beradi spravkasini oladi sertifikatini oladi kuygan biletini o'rniga yana yangi bilet oladi va kelaveradi hech kimga hech narsa demaydi deyolmaydi mana endi siz menga ayting o'sha isyon potensiali borligiga ishontiring endi endi birinchi o'rinda ziyolilarimiz bu narsada aybdor deb o'ylayman ziyolida erkinlik nima qilib bersin ziyoli nimaga aybdor bo'ladi ziyoli ziyoli aybdorligi shundaki mana siz bilan biz sevib o'qiydigan kitoblarimiz mehriobdan shayon o'tgan kunlar bular bizga qanaqa misolni keltiradi xalqni ustiga cheksiz soliqlar solgandan keyin ziyoli odamlar bo'ldi bu narsaga chidab bo'lmaydi deb isyon ko'tarishgacha borishdi yo isyon ko'tarish hozirgi kunda juda xavfli oqibatlarga olib keladi lekin bu narsani qachongacha bunaqa bir bo'ladi de, degan qabilida de gapirish ziyolilarimizni burchi ziyolilarimiz kps bo'lish bu sharmandalik meni taziq qilmasa bu sharmandalik degan gaplarni shu sakson beshinchi yillarda eshitganman lekin bu narsa hozirgi holat bugungi kunda yo'q shunchalik tazyiq kuchlimikan shunchalik bir erkinlikdan voz kechdikmi biz hur erkin odamlarni avlodimiz insonparvarlik g'oyalarini to'xtang to'xtang qaysi erkinlikdan voz kechasiz qachon o'zbek erkin bo'lgan voz kechish uchun voz kechiladigan narsa bo'lishi kerak to'g'rimi yo'q narsadan qanday voz kechadi qachon erkin bo'lgan o'zbek aytingchi menga o'zbekni erkin bo'lgani mani katta bobom buvimni otalari yigirma sakkizinchi yildayoq otib tashlangan edi keyin o'sha kishini ayollarini otamni bobolari o'zlariga juft qilib olganlar lekin xalq dushmanini ayolini oldi deb u kishiga ham tazyiq boshlanib mana shu oyoqlari sinib ot o'zlarini yaxshi ko'rgan otlarini yer haydashga majbur qilganda otlari o'zlarini oyoqlarini sindirib shu bilan tazyiqlardan qutulib qolganlar o'shanda ham oltita qo'ynimie echkinimiey yo'qotishiga sabab bo'lgan deb o'n yillab qarz to'laganlar bu erkin odamlar erkin ona... erkinligimi shu endi erkinligi shundan iboratki hech kim shu narsani qilolmagan masalan hatto xalq ha, dushmanini xotinini uylanishga hech kimni haddi ham sig'magan endi ikkinchi bobomiz mirzo yunus bu onamni dadalari o'ttiz sakkiz yoshda bu kishini ham xavf xatar paydo bo'lganda armiyada birinchi armiyaga ketib maslahat berishgan keyin urushdan qaytib kelganlar u kishi bilan birga bo'lgan suhbatdoshlari mashhur odamlar hatto fitrat otib tashlangan mana shu o'z uylarida qilingan suhbatlar va boshqalar bular erkin odamlar edi mana shu ssr sovet vaqtida ham insonlarni huquqini himoya qilib ayniqsa yahudiylarga tazyiq bo'lgan vaqtda ular meni avlodlarim deb hazillashib himoya qilar edilar erkin odamlar hamma vaqt o'zbekistonda bo'lgan erkin odamlar xalqni erkinligini o'ylayaptimi yo'qmi mana man, shu haqida gap ketyapti bunchalik tazyiq bo'lmasagi bu kerak xalqqa nisbatan deb o'ylayman masalan agar shu necha yuz millionlab dollar foyda keltirsa ham insonlarni bu darajada sarson qilib bo'lmaydi vladivostokka borib spravka olish kerak moskvaga mana yo' men men shu keyingi kunlarda bilmadim yoki asablarim qaqshaganmi hech qabul qila olmayapman mana shu pasport mojarosini men eski odam siz yangi odam ancha yoshsiz mendan mana o'zbekistonda jahon iqtisodi va diplomatiya universitetini bitirgan ekansiz nima bo'lsa ham shu yangi hukumat karimov davrida suyagiz qotib karimov tashkil qilgan universitetni bitiruvchisisiz siyosatshunossiz siz menga tushuntirib beringchi shu hukumatni odami bo'lib mana shu pasport masalasida o'zbekiston uh, hukumatini haqligini tushuntirib bering o'zbekiston hukumati pasport masalasida haq bo'lolmaydi chunki hujjat bo'lgandan keyin uni amal qilish davrigacha almashtirish sharti hech bir davlatda bo'lgan emas bo'lmaydi ham u amal qilaverishi kerak ayniqsa xorijda bo'lgan odamlar samolyotga chipta olib keyin u bekor bo'lishi bu bir komediyalardagi holat bo'lmasligi kerak bo'lgan narsa agar buni maqsad nimaga mana mumkin emas deyapsiz nima uchun o'ziga shunday amalni shunday zo'ravonlikni o'zbekiston hukumati ep ko'ryapti demokratik institutlar yo'qligi qanday qilib siz unga erkin matbuot bo'lmasa o'zingizni fikringizni aytib evet. kim g'iring deyapti hech kim g'iring deya olmayaptiku siz yana isyon potensiali haqida gapirasiz lekin gapiradigan odamlar bor baribir mana ozodlikda keskin gaplar gapirishdi bu nihoyatda keng qamrovdagi odamlarni huquqini keskin buzilishi deb gapirishdi de. mana o'zimiz qilgan suhbatda ha ho'p mana siz e, diplomatlikka o'qigan odamsiz meni e, kechagi bitta xabar hayron qoldirdi istanbuldagi portlashda jabrlanganlar yo'q deb o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi bayonot berdi e'lon berdi bir bu birinchi marta bo'lishi yoki ilgari ham bir ko'zigiz no. tushganmi tashqi ishlar vazirligi u yerda bu yerda bir narsa bo'ladigan bo'lsa biznikilar yo'q deb e'lon berganiga ha yo'q bu yangilik yaxshi yangilik nima nimani alomati bu nima desam ekan e'tibor beryapmiz biz ham sivilizatsion davlatlar safiga qo'shilyapmiz degan bir belgi keling shu yaxshi ijobiy ruhda tugataylik bugungi suhbatimizni ozod nazarda bugun o'zbekistonlik siyosatshunos siyosiy qochqin abdusami rahmonov bo'ldi rahmat sizga katta rahmat